Assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi kuzatuvchilar, karcher ishqibozlar uchun mini karcherlar olib kelib qo'yganmiz, домашний karcherlar. Bu karcherlarimiz narxi juda ham hamyonbop bo'ladi. Akalar, 73 dollardan boshlanadi. Hop, 80 dollargacha bor akalar, 73 dollardan. Hop, bu karcherlarimiz давления si, akalar, 100 bar bo'ladi. 100 bargacha beradi akalar. Toza 100 bar beradi. Buni ishlagan videolarni ham ko'rmoqchi bo'lsalar, kanalimizga o'tib, shortsga o'tsalar, ishlagan videolarni qo'yib qo'yganmiz akalar. Hop, bu karcherlarimizni, hop, so'ruvchi shlankasi bo'ladi akalar. O'zini bunaqa 10 metrli shlankalari bo'ladi, pistoletlari bilan filtrlarigacha bo'ladi akalar. 73 dollarni ichida akalar. Mana shu karcherni olsalar, shlanka, pistolet, yana bitta shlanka qo'shib beriladi. Yana bonusiga akalar bunaqa пена бачок lari chiqadi ichidan akalar. Bitta ikkita mashina uchun, gilam, брусчатка yuvish uchun juda ham zo'r akalar. Har bitta xonadonga kerak bo'ladigan karcherlar akalar. Bular hammasini 2 yil garantiyasi bor. Mana shu o'rtadagilar ko'rib turganlar hammasini 2 yil garantiyasi bor akalar. Juda ham мощный karcherlar akalar. Bular давления siga qiziqqan bo'lsalar, o'sha aytganimda shortsga o'tib давления larini ko'rsalar ham bo'ladi akalar, bemalol ishlagan videolarni. Bu karcherlarimiz akalar, hop, насадка lari ko'proq varianti bor akalar. Bunaqa balon yuvadigan чётка li насадка lari bor. Keyin bunaqa чётка lari bo'ladi, har bittasini ichidan 3 tadan чётка chiqadi. Keyin пена бачок i ichi kattaroq akalar bular akalar. Ichida bunaqa oyna artadigan, quritadigan lattalari bor akalar, ko'rib turganlaringlar sariq, ko'k lattalarida. Hop, bu karcherimizda ham shlanka, pistoletlari bor akalar. Pistoletlar ozgina kattaroq bo'lar ekan. Hop, BG va Spectre firmasiga tegishli akalar, bu karcherlarimiz 100 dollardan akalar. Hammasi 100 dollardan. Mana shu aytib o'tgan насадка larim bilan. Bularda ham bari 100 bar akalar. Hop, endi kattaroqlari kerak desalar akalar, mana kattaroqlari ham bor. Bularda ham xuddi shu насадка lar bo'ladi, faqat motorini kilovati kattaroq bo'ladi akalar bularki. Bari 120, 130 bar atrofida beradi akalar bular. Bu narxi ham akalar bariga mosda 120 dollar akalar buni narxi. Ikkovida ham pastdagilar qanaqa насадка si bo'lsa, bularda ham xuddi shunaqa насадка bor. 120 dollardan Spectre va BG firmasiga tegishlisi 120 dollardan boshlanadi akalar. Buni aqlliroq varianti ham bor akalar, bunaqa knopkalarda boshqariladi. Har xil rejimlari bor akalar, pistoletlargacha rejimlari bor akalar. Bo'yi ham anchagina baland, yetalab yursalar ham bo'laveradi akalar bu karcherlarni. Hop, buni bunaqa o'zi suv sepib aylanib turadigan насадка larigacha bor akalar, чётка li. Buni narxi 220 dollar. Kimga qiziq bo'lsa, 150 bar beradi akalar. Pastki nomerlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar.